Hurmatli yurtdoshlar, birinchi komentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Birinchi komentariyadagi Telegram kanalimiz silkasiga kirib biletlar haqida ma'lumot olishingiz mumkin va Tojikistonlik birodarlarimiz Sankt-Peterburgdan so'ragan reyslar haqida ham qisqacha narxlar haqida ma'lumot berib o'taman va O'zbekistonlik vatandoshlarimiz Sankt-Peterburgdan O'zbekistonga so'ragan narxlar haqida ham qisqacha video davomida ma'lumot olasiz. Birinchi komentariyada Telegram kanalimiz silkasi bor. Albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang va videoni kerakli joylarga like bosib, maksimal darajada tarqatib qo'ying. O'tkazmasdan oxirigacha videoni kuzatib boring. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, vatandoshlarimiz, qadrli aka-uka, opa-singillarimiz. Yurtdoshlar, hozirda juda ko'plab Sankt-Peterburgdan bo'lgan vatandoshlarimiz ham biletlarni juda ko'p so'rashyapti. Termizga, Samarqandga, undan tashqari Termiz, Samarqand, Toshkent va Tojikistonlik birodarlarimiz ham Dushanbe, Xo'jandga juda ko'plab reyslarni so'rashyapti. O'shga ham bor. Hozirda Sankt-Peterburgdan O'zbekiston havo yo'llariga iyun, iyul, avgust, sentyabr oylarigacha biletlarni olib qo'ysangiz bo'ladi. Havo yo'llariga ishonarli 100% biletlar bor. Va Tojikistonlik birodarlarimizga ham Xo'jandga, Dushanbega arzon bemalol aviabiletlarni telefon qilib xarid qilib olishingiz mumkin Sankt-Peterburgdan. Hozir qisqacha men Toshkentni birinchidan qisqacha Toshkentga bo'lgan narxlar haqida sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Ya'ni Sankt-Peterburgdan 8 kilo qo'yilgan 23 kilo bagaj bilan hammasi O'zbekiston havo yo'llari. Birinchiga bo'lgan narxlar 22 ming dan boshlanadi. 2-iyunga bo'lgan narxlar 19 ming, 20 ming dan boshlanadi. 3-inchiga ham 19 ming, 4-inchiga 14 ming dan boshlanadi. 5-inchiga ham 19 mingdan boshlanadi va 6-inchi, 7-inchi, 8-inchi, 9-inchi, 10-inchi kunlarga 14 ming rubldan boshlanadi bilet narxi va 11-inchiga 12-inchigacha ham va undan tashqari 19-inchi iyungacha xullas qo'yingki iyunning oxirigacha bo'lgan narxlar 14 ming, 19 ming. Qaysidir bir chislaga 14 ming, qaysidir bir chislaga 19 mingdan boshlanadi bilet narxi. Va undan tashqari yana ko'plab so'rayotgan vatandoshlarimizga Samarqandga bo'lgan narxlarni ham Sankt-Peterburgdan aytib o'tamiz. Samarqandga bo'lgan narxlar, vatandoshlar, Samarqandga birinchidan boshlab O'zbekiston havo yo'llari 8 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan 22 ming rubldan boshlanadi. Ikkinchidan boshlab yog'i to shu iyun oyini 12-si iyun oyini oxirigacha bo'lgan reyslar biletlar narxi 14 ming, qaysidir chislaga 19 ming. Toshkent bilan bir xil narxda yuribdi hozirda va Urgenchga bo'lgan reyslar haqida ham ma'lumot beramiz Sankt-Peterburgdan. Urgenchga bo'lgan reyslar 2-dan boshlab, 1-ga yo'q, 2-dan 24 mingdan boshlab 2-chi chislaga va 6-chi chislaga bor, u ham 24 mingdan boshlanadi, 9-ga bor 22 mingdan boshlanadi. Va undan tashqari 13-16 ga bo'lgan reyslar ham 22 mingdan boshlanadi va 20-chi ga bo'lgan reyslar 19 mingdan boshlanadi, 23 ga ham 19 mingdan boshlanadi va 27-30 kunlarga bo'lgan reyslar 19 mingdan boshlanadi vatandoshlar. 8 kilo qo'lga 23 kilo bagaj O'zbekiston havo yo'llariga biletlarni olishingiz mumkin. Buxoroga bo'lgan reyslardan ham Sankt-Peterburgdan qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buxoroga bo'lgan reyslar 1-iyundan boshlab 19 mingdan boshlanadi. 2, 3, 4 yo'q, 5-inchiga bor Sankt-Peterburg Urgench. 5-inchiga ham 19 mingdan boshlanadi. 12-inchiga bor shu bilan 12-inchiga 14 mingdan boshlanadi va 15-inchiga ham 14 ming, 19-ga bor 14 ming va 22-inchiga bor 14 ming, 26-inchiga bor 14 mingdan boshlanadi. 29-ga ham bor 14 mingdan boshlanadi va iyun oyiga 13 mingdan boshlanadi. 6-inchisiga iyul lesini iyul oylariga 11 ming, 11,5 mingdan boshlanadi O'zbekiston havo yo'llari 8 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan. Bemalol Sankt-Peterburglik vatandoshlarimiz qo'ng'iroq qilib onlayn tarzda ishonarli 100% bilet xarid qilsalaring bo'ladi. Bizni aviakompaniyamiz katta turagensiz va aviakassamiz lotin yozuvida altrip.uz deb yozsangiz hamma informatsiyalar kelib chiqadi. 100% ofitsialni ishonchli onlayn tarzda ham qo'rqmasdan biletlarni xarid qilib olsalaring bo'ladi. Tojikistonlik birodarlarimizga ham qisqacha Sankt-Peterburgdan bo'lgan reyslar haqida ma'lumot berib o'taman. Tojikistonlik birodarlarimiz ham bemalol qo'ng'iroq qilib biletlarni xarid qilib olsalar bo'ladi. Dushanbega 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan 8200 rubldan biletlar bor Dushanbega. Xo'jandga ham 7500, 8500 dan biletlar bor.
iyun oyini boshidan boshlab toki iyunni o'rtasi oxiriga bundan ham arzonroq narxlarda Tojikistonga ham biletlarni xarid qilib olsangiz bo'ladi. Mana masalan 3-iyunga Tojikistonga 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan Dushanbega 28.300 rublga bilet bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib Tojikistonlik birodarlarimiz xarid qilib olsalar bo'ladi. Va undan tashqari Xo'jandga ham qisqacha aytib o'taman Tojikistonlik birodarlarimiz uchun. Xo'jandga bo'lgan reyslar haqida ham ma'lumot berib o'tamiz. Xo'jandga bo'lgan reyslarimiz masalan 3-iyundan boshlab 10.500 rubldan boshlanadi. Uzoqroq chizlarga olsangiz 8.500, 7.500 dan 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan Xo'jandga ham Tojikistonlik birodarlarimiz bilet xarid qilib olsalar bo'ladi. Va undan tashqari Ko'lob, Qo'rg'ontepa o'shalarga ham xarid qilib olsalar ham bo'ladi vatandoshlar. Hozirda bemalol Tojikistonlik birodarlarimiz Sankt-Peterburgdan qo'rqmasdan bemalol qo'ng'iroq qilib onlayn tarzda biletlarni xarid qilib olsalaringiz bo'ladi. Bizning aviakassamiz o'zi Moskvada metro Konkovo 6-chi liniya 10-chi bekatdan chiqqaningiz bilan qandoq chiqqan bo'lsangiz, to'g'risidagi Superfend magazinga kirasiz. Bo'ldi, 1 minut ham vaqtingiz ketmaydi. Juda oson, hech qayerga unaqa urinish, yo'l yurish yo'q. 10-chi bekatdan qandoq chiqqan bo'lsangiz, o'shanda holatda kirib borasiz. Tojikistonlik birodarlarimiz bemalol Moskvadan bo'lgan reyslarni ham ofisimizga kelib xarid qilib olsangiz bo'ladi, onlayn tarzda xarid qilib olsangiz bo'ladi. Sankt-Peterburgdan ham barcha vatandoshlarimiz onlayn tarzda 100% ishonarli biletlarni xarid qilib olsalar bo'ladi. Men o'zim aviakassada o'zim o'tiraman, YouTube kanalni ham o'zim yurgizaman, biletni ham o'zim sotaman. Bemalol qo'rqmasdan qo'ng'iroq qilib biletlarni xarid qilib olsalaringiz bo'ladi. Moskvadan bo'lgan reyslar bilan ham qisqacha sizlarga tanishtirib o'taman. Moskvadan bo'lgan reyslarimiz ham Tojikistonlik birodarlarimizga Xo'jand, Qo'rg'ontepaga vapshi arzon 4.500 dan boshlab, bu yog'i 7.000 gacha, 7.500 gacha bor. Xo'jand, Dushanbelarga ham 5.500 dan boshlab 7.500, 8.500 gacha bor. Endi hammasini aytib o'tsam, hamma kunga har xil chiqadi narx, hammasini aytib o'tsam juda ko'p vaqt ketadi. Va undan tashqari o'zbekistonlik vatandoshlarimizga ham biletlar narxini kunlik Telegram kanalimizga qo'ldan kelgancha reyslar haqida ma'lumot berib tashab o'tyapman. Telegram kanalimiz birinchi kommentariyada bo'ladi. Bemalol birinchi kommentariyada Telegram kanalimizga kirib, batafsil biletlar, aviabiletlar haqida ham, migrantlar sohasidagi yangiliklar bo'yicha ham bemalol ma'lumotlarni olib borishingiz mumkin vatandoshlar. Moskvadagi birodarlarimizga problema emas, bemalol qo'ng'iroq qilib biletlar haqida podrobniy ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. WhatsAppdan, Telegramdan iloji boricha qo'ng'iroq qiling. Nimaki WhatsApp, Telegramga javob yozishga uncha vaqtimiz bo'lmaydi. Albatta, bo'sh bo'lganda qo'ldan kelgancha javob beryapmiz. Qo'ng'iroqlarga javob bera olmagan ajdaniga tushgan vatandoshlarimizga, yurtdoshlarimizga albatta o'zimiz qaytarib telefon qilib, o'zimiz qaytadan telefon qilib, nima kerak bo'lsa, batafsil ma'lumotni olyapmiz. Qo'ldan kelgancha savollaringizga javob berishga harakat qilyapmiz. Hurmatli vatandoshlar, ushbu videomizni maksimal darajada like bosib, kerakli joylarga podpisa qilib tarqatib qo'yasizlar. Xudo xolasa bizni ish vaqtimiz ertalab 9 dan kechqurun 8 gacha. Abetda 1 soatga telefon o'chadi va ertalab 9-9.5 dan telefon yonadi. Kechqurun 8 gacha ishlaymiz. 8 dan keyin yana telefonni o'chiramiz vatandoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videoroliklarimizda sizlar bilan ko'rishguncha deb qolamiz.